Juda ham yaxshi ko'rgan filiallardan bittasi. 2018-yilda remont qilingan bu joy. Qarang, hali ham o'zini qanaqa saqlab kelyapti. Umid Ergashev, Fidap kompaniyasining asoschisiman. Masalan, odatda begona odam bilan telefonlashadigan bo'lsam, men Umid edim. Fidap desam, ha, Umid aka deb sразу kirishib ketishadi. Sababi ozgina lishniy brend ustida ishlaganligim uchunmi ko'proq tanishadi. Kiyim sotganman bozorda, erta ham onam bechara tillalarini ishtasin qurbon qilganlar, gap pullarini. U ham o'xshamagan. Atran sotib ko'rganman. Alohida, u ham o'xshamagan. Erta ham oyimning pullari kuygan. Onam adam bilan onam pullarini rosa kuydirganman paytida. Keyin zapravkada zapravщик bo'lib ishlagan. Keyin zapravkadan ketib tadbirkorlik bilan shug'ullanaman deb Paynet ochganman. Salom. Mana mashina o'tirib ishlaganman men. Tadbirkorlikni chetdan boshlaganman, noldan. Mashina o'zim zakaz olardim, to'lovlarni o'zim qilardim mijozlarga. Ancha umrimiz o'tdi bu yerda. Qarang, o'sha payt yosh yigit, cho'ntagida bir so'm puli yo'q bola, biznes boshlashi mumkin bo'lgan arzon biznes shu bo'lganda. Bitta kompyuter bo'lsa, bitta stol bo'lsa bo'ldi deydi. Va shu to'lov amalga oshirish uchun ozgina pul, оборот uchun bo'lsa bo'ldi deydi. Shu bilan boshlangan. Men biznes birinchi boshlayotganda kompyuterni bitta amakivacham okam olib berganlar. Bitta do'stim stol bilan stul olib bergan. Onamlar o'sha gap puli deyshadi, xalq tilida. O'sha gap pullarini va tillalarini sotib, menga naqd pul berganlar. Men o'shani borib Paynetga qo'yib ishlash boshlaganman. To'lovlarni qabul qiladigan, nomerlar sotadigan 10 ta filialimiz bor xos. Men u payt boshqa choram yo'q edi. Qo'rquv o'ylab o'tirmasdim, to'g'risi. 2007-yilda boshlaganman men. Paynet deyilardi. Har qanaqa to'lov tizimi bitta qilib Paynet deyishardi. Paynetning ichida hamma narsa bo'ladi. U paytda endi mana bunaqa kommunalkalar qo'shilmagan edi. Odatda telefon raqamlariga to'lovlar qilardik ko'proq va o'sha yerda telefon raqamlarini sotardik. Hozirgi kunda odamlar naqd pul ko'tarib kelib, mana karta raqamimga iltimos tashib beringlar, Paynet orqali deb kelishyapti. Shu darajada tizim o'zgaryapti. Umuman to'lov tizimda birinchi bo'lib baribir Paynet bo'lgan. Paynet baribir har bir kompaniyalarni mobil aloqalarini orqali eng yaxshi ishonchli hamkor bo'lgan. Endi birinchisini ochdik, o'xshadi, ikkinchisini ochdik, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, 235 tagacha ochdik. Endi baribir o'zimni brendimni qilishim kerak degan tushuncha paydo bo'ldi. Shu paytda yaxshi pul topardik. Paynet orqasida biz o'sha uy-joylar qildik. O'sha Fidapni birinchi o'sha asos solinishiga o'sha mablag'larni shu Paynetdan topgan pulimizdan qo'yganmiz. Paynetda haligacha joylarimiz bor. Uni ukam boshqaradi. U orqali haligacha mijozlardan to'lov qabul qilamiz. Bilasiz, maktab davrimizda, mana siz ham maktabda o'qigansiz, men ham maktabda o'qiganman. Odatda maktabimizda maktab davrida yulduz bo'lgan yosh yigit qizlar nimagadir yoshi katta bo'lishganda, katta hayotga yo'l qo'yishganda mana shu yulduzlikni yo'qotib qo'yishadi. Sabab nimaga bilasizmi? Ular katta hayotga qadam tashlashayotgan paytida ular yoshligidan yulduzlik kasaliga uchrashdi-ku ular. Va ular katta hayotga qadam boshlashganda yana noldan boshlash kerakligini, katta hayotda qiyinchiliklar borligini, mana shu qiyinchiliklarni o'z tanaligi bilan his qilishligini his qilishganda ular buni qilishmadi. Paynet esa birinchilardan bo'ldi. Uni hech qanaqa konkurenti bo'lmadi. Yolg'iz bozor egasi edi. Ularning hamkasblari bozorga kirishayotganda Paynet borligini bilib turib, tezroq kirishdi bozorga. Bilasizmi, qarang. Birinchida ketayotgan odamga aytaman, har doim qiyin. Birinchida ketayotgan odam har doim hamma yengillikni o'zi qilish kerak-da. Ana krutoy поворот deydi. Shunaqa paytlarda ham o'zi burib qolish kerak-da. Burmasa tushib ketib qoladi pastga. Uni ketida ketayotgan odamga har doim oson, uni xatolarini ko'radi. Yosh kompaniyalar
ko'p yo'nalishda ishlab turib o'tib ketishga muvaffaq bo'lishdi. Nega Paynet haligacha bankrot bo'lmaydi bilasizmi? Nimagaki haligacha bizdagi hamkorlar tirik. Haligacha 10 mingga yaqin Paynet partnyorlari shaharlarda ijaraga joy olib, ularni mobil yoki o'sha internet o'sha tizimligi orqali to'lovlarni amalga oshirishyapti. Men ko'rgan tomonim orqali fikrlayapman. Men ularning dileri bo'lganligim uchun. Paynet kamroq eshitilayotgani bilan qolgan hamkasblardan ko'ra, lekin haligacha joylarda to'lovlar bor tizim. Men taklif qilgan bo'lardim Paynetga tezroq o'zligini onlayn marketligini ochsin. Paynet orqali mijozlar o'sha Paynet mobil aloqasiga kirib, o'zligini uyligi kerakli narsalarni zakaz qilishsinda va uyligini atrofidagi Paynetdan olib ketishni yo'lga qo'ysin. Paynetdan bari o'zimizniki-da. Paynet bilan katta bo'ldik hammamiz. Paynetda juda katta kuch bor. Boshqalarda yo'q narsa qilsin va Paynetdagi hamkasblarini boy qilsin qaytaman. Bu ideya tekin. Anvar aka, eshitsangiz, bo'lmasa bitta osh qilib berarsiz, o'xshab qolsa.